ayolni erga tegishga majbur qilish mumkinmi? Oila kodeksining 14-moddasiga binoan nikoh tuzish ixtiyoriy hisoblanadi va nikoh tuzish uchun bo'lajak er-xotin o'z roziligini erkin ifoda etishi kerak. Nikoh tuzishga majbur qilish taqiqlanadi. Shuningdek, ayolni erga tegishga yoki nikohda yashashni davom ettirishga majbur qilish yoki uning erkiga xilof ravishda u bilan nikohda bo'lish uchun o'g'irlash, erga tegishiga to'sqinlik qilish kamida bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravarigacha miqdorda jarimadan ko'pi bilan 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkin. Bu haqda Jinoyat kodeksining 136-moddasida ma'lumotlar berilgan. Demak, ayolni erga tegishga majbur qilish yoki uning erga tegishiga to'sqinlik qilish taqiqlanadi.